Mana hozir mana shu amakimni motorlarini qilib berdim. Mana Matiz mashinasi. Amaki. Xo'p, 10 ming kilometr motorga garantiya, yog' yemasligiga, ovoz chiqib qolishiga. Ha? Mabodo shunaqangi holat bo'lsa, men yonimdan sizga qilib beraman. Bu videoni men Instagramga tashlayman. Ko'rganlar, ko'rayotganlar bo'lsa, mana noldan полный motor qilingan holatda men motorga 10 ming kilometr garantiya beraman. Hozir mana shu motorga 10 ming kilometr garantiya beraman. Faqat bitta sharti bor. Men quyib bergan yoqda yurasizlar и men aytgandaqangi yurasizlar. Ortiqcha harakatlar bo'lmaydi. И keyin motorlaring uzoq xizmat qilib beradi. Xudoga shukr, shuncha yildan beri motor qilib berib yurgan bo'lsam, hech birorta mashinada muammo bo'lganini ko'rmaganman. Menda motorini qildirgan, xizmatimni ko'rgan insonlar bor ichimizda. O'sha insonlar ham o'zini fikrini qoldirib ketadi degan umiddaman. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.